Tortyapti, narigi o'zi qattiq tortadi-yu. Yo'q, yurolmayapti. Yo, 10 mingdan gaplashdik-ku, bo'ldi. Da kim o'tiradi? O'tirlaring, давай. Mana minmagan mana. Yiqilmaydi. O'rgatgan gapni yaxshilab eshitsangiz yoki Ha, rasmga ol shuni. Akmal, Akmal, rasmga. Mana, давай, mana, давай, olyapman. Ha, bo'ldi, mana videoga oldi. Ana, yasab oling, nol Bu boshqa ko'z ayibali. Ya bo'ldi ya hammasi. Kelaversin. Ha, bo'ldi. Bo'ladi. Ana Anvar kelyaptimi? Bosa bosa ya qayt orqangga. Ha, ketdi. Mana yurolmayapti-yu. Оборот, оборот katta ekan narigiki. Ana paroxodni udar ekan. Olib keldi bu. Абсолютно верно degani mana shumi endi? Da o'tqiz mana ber mana aylanib kelsa, qayerga borib kelsin bular? Давай. Chiq давай. Da birinchi kim chiqadi? Sakra. Hamma 5 minut yoki 5 minut? 15 minut yurmabdi gapir. O'zi so'rayapti. 15 minut. Yo'q, sal kelishtiraman. Shuncha bola uchadi. Kamida 1 soat o'tiraman. 10 minut qancha? 10 minut 150 mingda 120 ming qiladi. 10 minut, ha? O'ndan qilaver, mana hamma uchadi. 10 minut, 10 minutdan. 1 soatdan oshiq vaqt ketadi. Hay, mana hamma uchadi, nima deyapsan? Ha, 100 foizdan. 10 ming. Minut 10 mingdan ha? Daraxtlar orasida yurmagin sen. Opasli ekan. Ha, mana mana ham yana bittasi ketyapti. Chaqirsa keladi. Anvar bek. Ver Anvar. Anvar dova. Hamma shopirlar. Yo'q, men bilmayman. Uchi yuring. Bravo. O'zim minaman. O'zim minaman, bir o'zi. Top bos qani 1100 haydachi. Sekin yursachi birinchi kursda. O'q bilan. O'zingizga bo'ylab.